Primoy Koreya bilan ishlaydigan Kamoliddin akam oldiga kelganmiz. Hoji ota hojonalarni olib yurgan, oqib yurgan ekan do'stlar, qaranglar. Moskva, Madina, Rossiyani juda ko'p viloyatlariga yuboramiz. Aha, mana shu yerda 100 ta, bu yerda 100 ta turibdi. Mana ikkisimdan ham o'tib berildi. Aka, tomda ham bormi? Tomda ham bor, podvalda ham bor. Rossiya savdoda o'ylashib ko'ramiz. Tayyorini minaman degan akalarimiz uchun, puli arzonidan xohlaganlar uchun boshqa Tom odamda bagajlar. topolmaydi. Yo'q, topolmaydi. Moskvaga men chiqaraman shuni. Mingga aka, barakasiga 6 ga shunday. Ya jon aka, o'z Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Uzdrive admini Islomjon. Aziz do'stlar, bilaman anchadan beri sog'inib qolgandilaring. Yo'lni bo'yidan Kia'larning narxlarini ko'rsating. Uka degan obunachilarimiz uchun eng asosiysi endilikda birinchi qo'ldan zapchasini ham, mashinasini ham olish imkoniyati bor. Videoni batafsil ko'rsatamiz. Videomizni boshladik. Kia Carnivallar kelyaptimi yoki yo'qmi degan obunachilarimiz uchun do'stlar Primoy Koreya bilan ishlaydigan Kamoliddin akam oldiga kelganmiz. Birin ketin ma'lumot beramiz. Video yoqsa albatta like bosib do'stlaringizga поделиться qilib qo'yasizlar. Eng asosiysi endilikda zapchastdan muammo bo'lmaydi xudo xolasa. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Sog'ligingiz yaxshimi? Omonmisiz aka? Omonmisiz? Joylarni ancha kattalashtirib yuboribsiz aka. Gap yo'q. Birin ketin ma'lumot bersak, asosiysi ham zapchast ham olib qolyapsiz aka, ham zapchast tarqatyapsiz aka. Shu bo'yicha Oldin ma'lumot mashina berasiz. sotgan edik. Endi hozirda bizda zapchaslari ham bor. Aha. И zapchaslari bo'lib ham assortimenti juda ham yuqori. И boya telefonda gaplashayotganingizni eshitdim. Mana shu nima deydi, Rossiyaga ham Moskva, Madina, Rossiyani juda ko'p viloyatlariga yuboramiz. Aha. Bitta Vladivostokka sotmadik xolos. Qozog'iston keladi, Tojikiston keladi, Qirg'izistondan chiqishadi. O. Zapchastlarni jo'natib beramiz. O'zbekiston ichi bizga muammo emas. Eng arzoni sizda ekanda, Eng xudo xohlasa. arzoni bizda. Va, gap yo'q. Keling, bu mashinalarni ko'rsatishdan oldin optim narxlarda zapchastlar olsak bo'ladimi degan obunachilarimiz uchun nimalar borligini qisqacha ko'rsatsak. Bo'ladi. Karnivalda xo'p kuzov zapchast deysizmi? Aha. Diska balon tomiga bagaj so'raysizmi? O. Hech kimda yo'q bagajlar, hech kimda yo'q diskalar bor bizda. Gap yo'q do'stlar. Ha, mana oldin bu murdalarini murdalar. ko'ryapsiz. Undan tashqari do'stlar, bu ham dastavkaga chiqib ketyapti. Qayerga chiqib ketyapti bu? Bu через Sirdaryo Moskvaga ketadi bu ham. Ha, gap. Xo'p, mana ular hamma modelni podnojkalari, Carnival 2, Carnival 3, 4, Staria, Starix hammasiga podnojkalarimiz bor. Misol, yangi murdalar ham bormi sizda? Bor. Ha, Bor. yangi murdalar Yangi ham bor. murdani bizdan so'ra endi. Mana yangi murda 21 Carnivalda 25 qilishingiz mumkin. Aha. Orqasi ham, oldi ham bor bizda nalichi. Hamma modelni, mana shular modellarni zapchaslari. Ha, demak, mana shu murdalar ko'rib turgan zapchastlari bemalol topalamiz. Hammasining zapchaslari mana bu. Misol Kia Staria'ning Carnivallarga misol uchun zapchasi, Starix Aha. zapchaslari 20lardiki, Carnival 21lardiki. Oho, bu yerda turbina ham ko'ryapman. Turbinalar ham bor ekanda, Bu значит. Moskvaga sotamiz ko'proq bu turbinani 2.2 dizelli turbinalari. Oho. Ko'proq rossiyalik klientlarimiz oladi buni. Значит, yangi Yangi zapchastlar ham Mobis bor. originali, ha? Yangi zapchastlarimiz juda ko'p. Mana do'stlar, kimda kim qiziqsa, orqa stoplar ham bor ekan do'stlar, mana ko'rishlaring mumkin. Orqa Mono stopda ham xili qo'shlar. ko'p, juda ham xili ko'p. Assortimentimiz zo'r bizni. Yana do'stlar, bu tomonda ham zapchastlar juda ham ko'p, ko'rishlaring mumkin. Oldi faralar, eskicha mo'rda, yangicha mo'rdasi ham bormi deganlar uchun mana Yuzlab faralar. faralarimiz bor, yuzlab, bir ikki emas. Ha. Mana men mana shu yerda 100 ta, bu yerda 100 ta turibdi. Do'stlar, yangisi ham bor, eskisi ham bor do'stlar. Endi tanlab olish imkoniyati bor. Bu yerda ham zapchastlar bor. Oho. Podnojkalar, ходовой zapchastlar bu xonada turadi. Aha. Aka, tomda ham bormi? Tomda ham bor, podvalda ham bor. Oy. Gap yo'q, eshitilang do'stlar. Mana zapchastlar, muammosi yo'q. Xo'p. Mana bu Xo'p. yerda ham Bag'da zapchastlar bor. kuzovnoy zapchastlarimiz, Aha. рабочий balonlar, kuzovnoy zapchastlar. Ana u narsalar Moskvaga tayinlanyapti tomlar. O'rta Osiyoda hech kimda yo'q, bizda bor xolos. Ha, boshqa Tom odamlar bagajlar. topolmaydi. Yo'q, topolmaydi. Moskvaga men chiqaraman shuni. Gap yo'q. Tom Mana shu bagajlar. yerda nechtacha mashina bor hozir? Yig'ib olaylik. Bir 15 ta Carnival terib chiqsa bo'ladi bitta. Vo. 15 ta Gap yo'q. Carnival terib chiqsa bo'ladi. Bunaqa ayrim-ayrim topib bo'lmaydigan detallar ham bor, xudo Hech xolasa kimda yo'q do'stlar. narsalar bizdan topishadi. Inshaalloh mana ko'rishlaring mumkin. Bekordan bekor tomda ham yo'qmi Podklinlar degani. yangilari, Aha. oblisovkalar mana. Oblisovkalar ham bor ekan do'stlar. И bu yerda yangi Oho, 21 kapotlar. Carnivallar kapotlari, Starixlar, televizorlar, подножка lar mana 10 10 ta modelga bizda подножка bo'ladi. Bitta ikkita modelga emas, 10 xil modelga bor. Assortiment. Filtrlar, оптом berishimiz mumkin. Mana shular hammasi filtrlar. Оптом ga ham kelishaveramiz demoqchimisiz? Kelishaveramiz. Оптом Xitoyda narxida, Koreya narxida bera olamiz. Oho, rosa pul tiqibsizlarda demak, ha, bularga ham. Bitta ham запчасть lar bor ekan, do'stlar. Eh, yangicha морда lar ham bor bu yerda. Облицовка lari весь O'zbekistonga yetadi bu. Aha. Bu yerda eshiklar turibdi. Рабочий mi bu, yangimi? Yangisi ham bor, рабочий si ham bor. Har xilidan bor. Bular hamma modelga radiatorlar. Bu radiatorlar, ha? Hech kimda yo'q radiatorlar bizda bo'ladi. Oho, gap yo'q do'stlar. Hatto Diskalar mana 19li diska O'zbekistonda hech kimda yo'q. Moskvaga ham man chiqaraman. Oho, gap yo'q. Asosiysi man chiqaraman deyapsiz aka. Misol uchun men obunachilarimga kelishtirib qilib berasiz, xudo xolasa. Ha, kelishtirib Оптом qilib beramiz. Donaga olsam ham kelishtirib beraverasizmi? Bizda bonuslar bor o'zi. Masalan, 1 milliondan olgan запчасть 1 milliondan o'tsa, filtr, воздух filtri, salon filtrlar qo'shib beramiz. Masalan, siz oldingiz 2-3 ta narsa oldingiz, 1 millionda o'tdi. Mana filtr o'zi 70 ming turadi. Boshqa ayrim joylarda 100 ming. Mana shu filtrni biz bonus qilib qo'shib beramiz. 2 milliondan o'tsa, ikkita filtr qo'shib beramiz. Gap yo'q do'stlar, mana yerda ko'rishlaring mumkin. Monitorlar ham bor ekan do'stlar. Bunaqa nozik-nozik topib bo'lmaydigan detallar ham bor do'stlar. Pioneer monitor bizda bor xolos, O'zbekiston bo'yicha mana ikkita quloqli Pioneer monitor. Xolasa buni Kenwood bor mana. Bu ham hech kimda yo'q, faqat menda bor. O'zim olib kelganman. Ha, tushunarli. Mana do'stlar. Xullas, nima uchun bu yerga o'tib ketdik? To'g'rirog'ini aytadigan bo'lsak, sababi o'sha запчасть dan qiynalgan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, issig'ida ma'lumotlarini beraylik degan odamlar uchun ma'lumot berdik. Endi esa mashinaga o'tamiz Mashinaga do'stlar. o'tamiz. Xo'p, Kia Carnival avtomashinasi bu eng oxirgi chiqayotgani. Nechinchi yil bu? 21-yil. Voy, gap yo'q. Туманка lari Elektronika. bor mana, eshiklari elektropaketda, подножка lari qo'yib qo'yilgan, diska balonlari chiroyli. Молочный yevro salon deyiladi bu, yevro salonda. Oy, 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 mana do'stlar. Poliklari Rosa joyida. Hoji ota, hoji onalarni olib yurgan, oqib yurgan ekan do'stlar, qaranglar. Xolasi olib turizmda kira qiladi. Xolasi oilasi katta bo'lgan insonlarni rosa mashinasida bu. Gap yo'q. Ham сиденье miz qiziydi, ham soviydi. Обдув ham bor, наддув ham bor do'stlar. Bitta narsa yetmayapti. Bunga o'sha boya ichkarida ko'rganimiz. Потолочный monitormi? Ha. Ha. Bor unimiz ham ichkarida. Gap yo'q. Keyingi mashinamiz Kia Carnival 2008-yil. 2008. Заводской propanda. Aha. Buni narxini aytmadik. Ha, buni narxini 24 mingdan o'tib beramiz. 24 mingdan o'tib beriladi aka. Sizniki ham bas, maniki ham bas. Qo'l tashing aka. 200 so'm so'radim yana. O'zi narxini tushirib qo'ygansiz. 200 so'm so'radim. Bo'ldi. Naqd pulga bo'lsa mana shu mashinamiz. Xo'p, 23,5 mingga qilib beramiz siz obunachilar. 23,5 yana 200 so'mdan ham o'tib berildi. O'zi 25 ming baho qo'yib sotmoqchi bo'lib turuvdik. O'sha kunlari bir hafta oldinda endi 24 mingga bermaganman shu mashinani. Siz obunachilaringiz siz orqangizdan chiqayotgani uchun 23,5 mingga berib yuboramiz. Ana do'stlar, gap yo'q. Endi yetmaganiga nasiya savdo bormi degan obunachilarimiz uchun. Nasiya savdoda o'ylashib ko'ramiz. Gaplashganimizda o'ylashib ko'ramiz. Ha, o'ylash ko'rilaveradi. Mana uni nasiya qilib beraveramiz. Buni nasiya qilib berilaverar ekan do'stlar, gap yo'q. Qaranglar, ya'ni bu akamiz ham juda katta pul aylantirgani uchun to'g'ri tushunasizlar. Ya'ni vaziyatiga qarab turib, o'sha kunga qarab turib ustida kelishamiz demoqchilar. Gaplashaveramiz. Gap yo'q. Xullas, Заводской propan mashina. 2008-yil 350 ming yurgan, motori ochilmagan. Oho. Metan qo'yib olsa ham propan ham metan bo'ladi, kirani qilaveradi. Xolasi kira qiladi, xolasi oilaviy. Hali injiq motor bas ekanda. Yo'q, yo'q, заводской propan zo'ridan. Любой запчасть i bor buni ham. Любой bor bizda. И mana Porterlarda ham запчасть larni olib kelib qo'yganmiz. Mana Porterda oldi, bamferi, bular ham bizda оптом narxda arzon. Оптом narxda donaga beramiz. Shunda hozir men tushuncham bo'yicha Koreya bilan оптом narxda запчасть inshaalloh agar yo'llar to'g'rilanib qolgan bo'lsa, mashina ham ekanda. Xudo xolasa. Gap yo'q. Navbatdagi Kia Carnival Bunimiz avtomashinamiz. 2010-yil benzin motorda, yurgani 250 ming. 250 ming. Mashina yaxshi holatda. Uncha ko'p ishlamagan. O'zi состояние si ham yaxshi turibdi do'stlar, Hamma faqat salonni yuvilmagan ko'rsating. xolos. Salonni ko'rsating, Oo, уже. Mana. Salon Do'stlar, kim poliklar. qana minganini aytib turadi. Gap yo'q. Mana ichlarini ham bitta ko'ringlar, avtomat коробка, mana shunaqa tayyorini minaman degan akalarimiz uchun, puli arzonidan xohlaganlar uchun, xudo xolasa. И aytmoqchi, buni puli qancha-yu, bunisini puli qancha? Xo'p, bunisini 9000 dan ozgina o'tib beramiz. Aha. Kamaytirib beramiz. 9000 baho aytyapmiz. Bunisini 8700 dan tushib beramiz. Aha. Bu benzinda propan metan qo'ysa bo'ladi. Dokumentda 22.010. muammo yo'q. Yo'q, dokumentda muammo yo'q. Aha. Notarius plyus shaveradi. Inshaalloh. Mana bunisi eng arzon qand mashinasi. Ham full ekan, ha? Luki bor. Full emas, fulldan bitta pastrog'i. Ha, bitta pastrog'i. Aha. 6,5 mingga berib yuboramiz. 6,5 mingga? Aka, barakasiga 6 ga shunday. Ya jon aka, o'zi sizni podpischikalaringizga arzon aytdim. Gap O'zi yo'q. YouTube'dagilar podpischiklar siz bilan bizni yaxshi tanishadi. Aha. Karnivalda eng zo'ri bo'lganmiz, lideri bo'lganmiz, Inshaalloh. zo'r sotganmiz. Yana karnival mashinalarga qaytyapmiz. Orada zapchast kuchaytirib oldik, yana mashinalarga qaytyapmiz. Gap yo'q. Inshaalloh hamma ham rivojlansin, xalqqa foydasi tegsin. Asosiysi. Xo'p, mana ko'rishlari mumkin. Pioneer Maytfulla qo'yib qo'yilgan ekan avtomashinaga, avtomat korobka, multirul avtomashinamizda chexollarini bitta ximchiska qilsangiz, bunaqa mashina, bunaqa komfort mashina albatta bunaqa pulga topa olmaysizlar. Shu tomonlarni ham e'tiborga olib qo'yinglar. Bu ruchkasini ham qo'yib bering, iltimos Qo'yib beramiz, aka. qo'yib beramiz. Endi Bo'ldi. keldi bu. Ha. Ha, o'zingiz qo'lingizga tushgan yo'q hali. Ha, endi tayinlaymiz buni, endi keldi. Ha, tushunarli do'stlar. Kimda kim qiziqsa, bosib yuboraverasizlar do'stlar. Xo'p. Buni narxini aytildi. 6,5 mingga Endi- beramiz. Mhm. Keyingi Navbatdagi oxirgi avtomashinamiz. mashinamiz, oxirgi emas, ag'da ham yana bor o'zi. Aha. Kia Bongo 22-yil, Oho. Заводской LPG, заводской холодильник. Bunaqasi kam bo'ladi bilsangiz. O, Primo Koreyadan kelganmi? Pramo Koreyadan kelgan, O'zbekistonda yurmagan, ishlamagan. Aha, kalitlari ham Otishmabdi. ha, mayli. Otishmabdi. Yangicha rul, hamma yo'q yangi ekanda, demak, Hmm. Ha. ha. Multirul avtomashinamizda ko'rinyapti degan umiddaman do'stlar. Холодильник ham butun sizlarga- kelgan. Ha? Холодильник ham butun kelgan buni. Ha, холодильник ham butun kelgan ekan, qo'sh ballonlik ko'rishlari mumkin. Endi bu 2 tonna, 3 tonna ko'taradi, xudo xolasa. Temboli, svejiy holatda ekan. Kraskasi yo'q, toza buni. Oldim o'rtasida kraskasi yo'q, toza. Aha. Kabinkasida chipcha kraska tegizgan joylarimiz bor. Atak xudo xolasa ishonchli, Ishonchli, urilmagan, Oo. avariya bo'lmagan. O o o o Zavodskoydan juda Zavodskoy. ko'pchilik oqtaradi. Zavodskoy propanligidan do'stlar. E'tibor berib qo'yasizlar. 58 ming yurgan. 58 Toza. ming yurgan. Mashina deyiladi. Toza mashina. Aha. Xo'p, buni narxini qancha so'rayapsiz? 28 ming qilib beramiz buni. Bo'lishi. Bunga baho aytilmaydi. Buni Bo'ldi, bo'ladi ona aytib qo'yamiz. unisini kelishib olasizlar do'stlar, telefon qilib, jicha-picha 10-15 kungacha murosa qilsak Gaplashamiz. bo'ladimi? Ha. Unisini kelishamiz. Qanaqa nima do'stlar. bo'lishini o'zlari aytishadi. Aha. Biz qo'limizdan kelsa beramiz. Inshaalloh do'stlar, xudo Bu xohlasa. tomonda oxirgi bitta mashinamiz bor. Shuni uzoqdan bo'lsa ham ko'rsatib Aha. ko'raylikmi? Mana yana bitta do'stlar, ma'lumot beramiz bu yerda. Bortlar ham bor bizda. Aha. Bongo, Porter bortlar bor. Aha. И Hyundai Starex-imiz bor. 2011-yil Aha. restyling qilingan. Restyling qilingan. Bu degani oldin o'rtasini 20 taqib qo'yganmiz. Hozir 20 o'rtada turibdi. Aha. Diska ballonlari ham restyling qilingan, chiroyli. Aha. Dubl kabina mashinamiz. Aha. Buni 13 mingdan tushib beramiz ozgina. 13 mingdan ozgina tushib berilgan. Gap yo'q, lekin 13 mingga bunaqa mashina Buni olib turizmga qo'yib olsa ham bo'ladi. aka bo'lgan sari odam bo'lgisi keladi. Ham propanda, ham metanda bu aybi mexanika xolos. Ha, mexanika. Hali Ham propan, ham metan. mana do'stlar, ham metan, ham propan arzondan oqtarib yurgan obunachilarimiz uchun e'tibor berib qo'yasizlar. Oppali, mana. Bu yana ham kelgunizcha tayyorlab beriladi mashina Ha. mana ko'rishlari mumkin. Hamma yo'g'i nima desam bo'ladi. Xullas, ko'proq bu akamiz Koreyadan olib kelib nima qilganlarini hisobiga Birinchi arzonroq, birinchi qo'lligini hisobiga xudo xolasa yutqizmaysizlar inshaalloh do'stlar. Xo'p, dokumentda muammosi yo'q, asosiysi. Xo'p, buni yana odam bo'lgan sari bo'lgisi keladi-da. Yana ham kelishtirib bering buni. Xo'p, 12,5 ming qilib beramizda bo'ladi. 12,5 ming. 12,5 ming qilib beramiz. Yana sunnatiga O'zi- xudo xolasa qo'l siqqan Undan boshqa balatiga yo'q. ham kirgan, bermaganmiz. Endi hozircha narxlar nima? 100 yillik uchun jicha pastroqqa ham ko'nyapmiz. Ha, O'zi tushunarli. sezon mahalda Pul bo'shatishga. 13 ming ham bermaganmiz, ha. Pul bo'shatishga kelishilaveradi. Bo'ldi. Pul Buni bo'shatishga. sotilmaydi do'stlar, maniki bu bilasizlar. Buni ham sotib yuboramiz. Gap yo'q. Xullas, boya taklif berdim, aka, mashina kelishaylik, bir ilojini qilaylik desam, yo'q, bu faqat Naqdga naqdga kelishlar dedilar akamiz. Naqdga sotiladi. Mayli, Lekin inshaalloh. arzon aytyapmiz. Hech kimga 23,5 ming demodik. Aha. Sizni podpischiklaringizga 23,5 ming qilib beramiz. Bo'ldi. Kimda kim qiziqsa bosaverasizlar do'stlar. Lokatsiyani ham bir qator aytib o'tib ketsak. Marg'ilon Toshkent Pitak kurugini oldi. Bu tomonimizda Toshkent Pitak kurugi, Aha. bu tomonimizda TRZ most. Aha, most Shuni bor bu o'rtasida. yerda. И mana yangi domlarni ro'parasida. Karnival sotiladigan joy. 7 yildan beri Karnival bilan shug'ullanamiz. Inshaalloh. Pastda raqamlar qoldiraman, bemalol aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Sizga ham kattakon rahmat. Alloh Salomat rozi bo'lsin bo'ling, ma'lumotlar sog'lik uchun. Charchamang. Sog' bo'ling. Gap yo'q. Ko'rganda ko'rishguncha omon bo'linglar.